Yine ötken ulug'larning hayotda bo'lgan voqeadan bittasi. Bir kişi otga mindida yo'lda ketayotgandi, safarda hamrohlar bilan. Tegida choponi bor edi. Shu Qur'onni tilovat qilib ketib borardi. Chopon tushib qoldi otda. Uni sezmadi. Ancha yo'l o'tgan ekan bir qila otni to'xtatib, qarasa tegida choponi tushib qoldi. Keyin otini bir joyga boyladi, sheriklariga kutib turinglar deb otdan tushib yurib ketdi. Choponni olib kelishga. Ancha yurib qo'ygan ekan. Sheriklar eshitdiki, ey birodar, tegingda ot turibdi, otni minib borib choponni olib kelganda ot birovni oti. Men bu otni egasidan o'sha manzilga yetib borishlik uchun so'rab olganman. Qaytib minib borishga olmaganman. Agar da qaytib borsam omonatga xiyonat qilgan bo'laman. Ana ulug' zotlar hayotda qanaqa bo'lishgan. Alloh subhanahu va taolo hammalarimiz ham ana shu zotlardan ibrat olib, omonatlarga rioya qiladigan bandalardan bo'lishimizni Haq subhanahu va taolo nasib etsin.